6,5 million so'mdan har bir kvadrati katta kvartira ikkita sotiladi, azizlar. 5 va 6 qavatlar, azizlar, 114 kvadrat va 105 kvadratdan iborat ikkita kvartiramiz, дом imiz tayyor, lokatsiyasi ekskavatorni, elo pepperoni, pepperonidan kiramiz. Ketdik ichkariga. Xo'p, azizlar, xonadonimiz vitrinniy oshxona. Vitrinniy ikki tomonlama. Uchta xona. Mana bu yerga спальный, mana shunaqa nima yaxshi ko'raman bu yerga. Ikkita derazadan iborat. Так, hojatxona va hammom раздельный, ana zal va ikkinchi balkonimiz, ochiq balkonimiz. Ikkinchi ochiq balkonimiz mana Dilkusho 61 avtobaza. Ketdik, endi to'rt xonalikni ko'ramiz. Lift ham bor, mana bu podyezdimiz. To'rt xonali 114 kvadrat. Ikki tomonlama hisoblaydi, ikkita balkon, azizlar. Zal. Mana ikkinchi xonasi. Xo'p, mana детский раздельный санузел lar va albatta oshxonamizga balkon mavjud, azizlar. Bu balkonimiz, balkonlari juda ham katta. Mana ekskavatorning asosiy yo'l. Har bir kvadrati, azizlar, 6,5 million so'mdan.